IT bu yangilik. Hazırlaşıp siz bizi hayatımızı qiyinlashtiruvchi. Masalan, 200 ming pul topish uchun har kuni ko'p pul yo'qotganmiz. Talaba uchun 5000, 6000 dollar bu katta pul bo'lgan. Chunki ikkita do'stimiz bilan bo'lgan bo'lsa. Birinchi qilayotgan biznesingiz sizni qattiq yiqitadigan bo'lsa, bu yomon. Ventilyatorda yoqish, televizorda yoqish, eshikni ochish, bular hammasi IT'ning bir qismi. İsmim Abdulloh, familiyam Shamsuddinov. 25 yoshman. Farg'ona shahrida tug'ilganman. Farg'onadanman desa bo'ladi. Toshkent axborot texnologiyalari universitetida o'qiganman, iqtisodiyot va menejment yo'nalishida. Baxtga qarshi universitetni bitirgandan keyin IT sohasiga kirib kelganman. Qisqa qilib aytganda, IT ishlayman. Kengaytirib aytadigan bo'lsak, bu biznes jarayonlarini qurish va avtomatlashtirish bilan shug'ullanaman. Birinchi ish faoliyatim 3 yil avval boshlangan, aynan IT sohasida. Dastlab SMM menejer sifatida faoliyat yuritganman. Undan keyin Khan Akademiyasi degan tashkilot bor. Buni ko'pchilik bilsa kerak. Bu yerda aynan marketing jarayonlarini tizimlashtirish bilan shug'ullanganman. Undan so'ng Asklepi Distribution degan farmatsevtika kompaniyasi bor, aynan distributsiya bilan shug'ullanadi. Shu yerda IT loyiha menejeri sifatida 7 oyga yaqin faoliyat yuritganman. Bu orada o'zim 4 ga yaqin startaplar qilganman IT'ga oid. Undan 3 tasi fail bo'lgan, ya'ni muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Ba'zilari hozirgi kunda ishlayapti, o'sha bittasi ishlayapti. Muvaffaqiyatli desa bo'ladi. Oxirgi 1 yil davomida merit xususiy maktablar, o'quv markazlar, bog'chalar hamda hozir Gektor School degan yangi brend nomidagi katta bir korxona desak bo'ladi, grupp desak bo'ladi, shu tashkilotda aynan biznesni tizimlashtirish va avtomatizatsiya sohasida faoliyat yuritaman. Nafaqat yangi avlod alifbosi, balki bugun yashayotgan hamma alifbosi desak bo'ladi. Boshqacha til bilan aytganda, so'zlashish tili. Yangi zamonda, 21 asrda so'zlashish tili. Bilamiz, 5 yil, 10 yil ilgari Toshkent shahrida yashaganlar ayniqsa biladi bu narsani. Katta tashkilotlarga, yuqori oylik to'laydigan kompaniyalarga ishga kirish uchun siz yo rus tili yoki ingliz tilini juda yaxshi bilishingiz kerak. Sababi korxonadagi ish jarayonlari, xodimlar o'zaro muloqoti, munosabatlar barchasi rus yoki ingliz tilida shakllangan. Demak, o'sha paytda qanday zo'r mutaxassis bo'lmang, agar tilni bilmasangiz, ishlashga qiynalgansiz, katta daromad olishga qiynalgansiz. IT'ni ham bugun xuddi shu misol bilan keltirishimiz mumkin. Istalgan biznes, istalgan tashkilot, istalgan yo'nalish bugun IT'siz yo'q. Oddiy shu kamera oldimizda turgan. Bu ham IT'ning bir qismi. Ya'ni deylik, avvallari yaqin kelajakni ham olaylik. Bugun yoshlar bizdan oldingilar kabi, ya'ni dadalarimiz, akalarimiz kabi og'ir mehnatlar qilish kerak yo'q. O'sha Rossiyalarga borib qurilishda ishlashi yoki fermalarga borib oddiy o'sha fermerlik qilishi. Bu yerda fermerlikda yomon degan da'vodan yiroqmiz, lekin bunga IT bilan zamonaviy bilim bilan yondashilsa, ish ham oz bo'ladi, samaradorlik yuqori bo'ladi. Ya'ni deylik, dasturlash oddiy misolda olamiz. Dasturlashni biluvchi yoshlar, o'rgangan yigitlar oldingi kabi ertalab soat 8 da turib ishxonaga borish shart emas. Uyda turgan joyida, o'zga qulay vaqtda, dunyoda istalgan burchagidagi eng katta korporatsiyalarga, kompaniyalarga ishlayapti. Biz o'zimizdan, o'zimizning do'stlarimiz uydan turib oyiga 3000 dollar, 4000 dollar, qaysilardir 7000 dollargacha daromad topyapti. Bu IT. Ya'ni IT'ni yaxshi o'zlashtirish sizni dunyo chegaralarini siz uchun ochib yuboradi. Sizga kerak emas ana visa karta olib, nima deydi? Sizga kerak emas chet elga chiqish, u yoqqa borish, aynan ishlagani. Shu yerdan turib AQShda eng zo'r kompaniyasiga ishlaysiz. Shu yerdan turib Rossiyaning top kompaniyalarida bosh menejer sifatiga ishlashingiz mumkin. Keling, an'anaviy kasblar bilan zamonaviy kasblar, ya'ni IT o'rtasidagi fundamental farqlar haqida aytib bersam. Deylik, taksichilik, haydovchilik, xalq tilida aytganda. Oddiy haydovchi bir kunda masalan 200 ming pul topish uchun har kuni
10 saat ishlash kerak yoki 8 saat. Endi u 400 ming qilish uchun nima qilish kerak? O'z-o'zidan ish soatini, ish vaqtini tikilayotgan mehnatni ko'paytirish kerak. 16 soat, 20 soat. Afsus, biz jismonan chegaralanganmiz, vaqtimiz kam, yoshimiz katta bo'lib borgan sari quvvatimiz kamayib boradi. Bu narsani qila olmaymiz har doim. Buni juda ko'p ananaviy kasblarga olish mumkin. Qurilishdan tortib, bu o'sha oddiy zavod ishchilarigacha. Endi IT da qandik. Bu farqli. Deylik siz IT sohasini web dasturlash masalan, bir yil davomida o'rgandingiz va boshlang'ich darajadagi dasturchi sifatida junior deymiz buni. İş boshladingiz. Sizga korxona har kuni 8 soat ishlaganingizga dastlab bir oyiga deylik $500 daromad beryapti. Ya'ni pul to'layapti. Lekin siz o'z ustingizda ishlashingiz, tajribangiz ortishi, bilimingiz ko'payishi va qo'shayotgan hissiz ortishi bilan daromadingiz ko'payib boradi. Bu degani siz 2 yil, 3 yil davomida tajribangizni yana ham ko'paytirib boradigan bo'lsangiz, siz bir oyda $500 emas, balki $5000 ishlashingiz mumkin. Endi so'rashingiz mumkin. Bu $5000 kim to'laydi? Mahalliy kompaniyalar to'laydimi yoki yo'qmi? Albatta, mahalliy kompaniyalar ham to'laydi, lekin bugun IT uchun chegara yo'q. Siz O'zbekistonda turib, O'zbekistonda yashab turib, istalgan joyda internet bo'lsa bo'ldi faqat va yaxshi kompyuter kerak. Dunyoda eng burchagidagi AQSh deysizmi? Amerika deyapman. IT da misolda ko'radigan bo'lsak, agar siz web dasturlashni deylik boshlang'ich darajada o'rganib, 1 yil, 1 yarim davomida junior deymiz, dasturchi bo'lsangiz, boshlanishga sizga $500 oylik berishadi. $400, $500 va bora-bora bu bilimingiz ortishiga qarab, xuddi o'sha 8 soat ishlaysiz. Haftasiga 40 soat misol uchun bora-bora $5000gacha oylik olishingiz mumkin. Undan ham ko'payib boraveradi. Savol tug'ilishi mumkin sizga. O'zbekistonda biz yashab turgan joyda shunaqa to'laydigan kompaniyalar bormi? Albatta bor. Endi bu kompaniyalar soni chegaralangan albatta, lekin siz IT bilan dunyoda istalgan joyda ishlashingiz mumkin. Uyingizdan turib. Buni hammalaring bilasizlar. Ya'ni bugungi kunda Amerikani, Rossiyani top kompaniyalariga o'zimizdan turib ishlash, masofadan turib ishlash bu oddiy holga aylanib boryapti. Dasturchilar o'zini uyda o'tirgan holatda oyiga minglab dollarlar topyapti. Bu reallik. Shu sababli IT ni o'rganish bugungi kunda mehnat tomonidan, ya'ni mehnatga sarflanadigan vaqt tomonidan va kelajakda o'sib borish tomonidan bu juda katta potensiali bor narsa. Ya'ni deylik mana ijtimoiy tarmoqlar yoki o'sha mana hozir ko'rib turibsizlar YouTube da ko'rayotgan masalan, bularni oddiy boshqarishda o'zi ham bu IT ni bitta qismi. Shu orqali ukalarimiz, akalarimiz oyiga qancha millionlab daromad qilishyapti. Demak, IT ni o'rganish bu bugungi zamon uchun, yosh avlod uchun must. Agar siz chet elga borib, og'ir ishlar qilishni, o'zimizdagi og'ir ishlar qilishni xohlamasangiz, IT ni o'rganing va uyingizda kerak bo'lsa, yotgan joyingizda ishlab pul toping deyish mumkin. IT deganda ko'pchiligimiz birinchi xayolimizga keladigan narsa bu dasturlash, kodlash tushunishimiz mumkin. To'g'ri, bu uni fundamenti. Lekin amaliyotda u barcha narsa. Masalan, aqlli uylar. Deylik, uyga kirasiz, o'sha telefoningiz orqali boshqarishingiz mumkin uyingizni. Ventilyatorni yoqish, televizorni yoqish, eshikni ochish, bular hammasi IT ni bir qismi. Yoki planshetlarni olasiz, bu hammasi IT ni qismi. Deylik, mashina. O'zingiz mashinangiz bor. Bunga siz mana Magic Car deymiz, har xil boshqaruv qurilmalari bor, masofadan turib mashinalarda, bularni hammasi IT. Ya'ni IT ni dasturlash degan narsa, ha, IT dasturlash, lekin u fundamenti, uni amaliyotda tatbiqi istalgan sohada bor. Bugungi kunda IT tibbiyotda ishlatilyapti. Bugungi kunda IT ta'limda ishlatilyapti. Oddiy masalan, misol bunga Zoom platformasi. Deylik, ta'limda ishlatilyapti. Yaqin-yaqingacha biz onlayn darslar nimaligini bilmasdik. Karantin sababli IT bizga tezroq kirib keldi. ITga misol shu. Ijtimoiy tarmoqlar, bularni yaratish, bularni tayyorlash IT ni bir qismi. Yoki bo'lmasam shu oddiy kompyuterimiz va buni ichida minglab ilovalar, dasturlar biznes uchun,
oddiy aholi, oddiy inson foydalanish uchun shaxsiy maqsadda. Hammasi IT ning bir qismi. Ya'ni IT texnologiya orqali butun dunyoda insonlarning hayotini osonlashtiruvchi vositalar yig'indisi deyishimiz mumkin. Buni asosi kodlash. Lekin qo'shilmaysiz. Yaxshi savol. Tibbiyotga qiyoslashimiz mumkin. Tish shifokori bilan deylik, boshqa turdagi shifokorda mutaxassis bo'lish uchun ketadigan vaqt bir-biridan farq qilishi mumkin va bu tabiiy holat. Xuddi shunday IT ham asli juda ko'p sub IT-larga bo'linib ketgan deyishimiz mumkin, ya'ni IT sohalarga bo'linib ketgan. O'rtacha bitta misolda ko'rib chiqamiz, bu o'sha veb dasturlashda. Noldan o'rganish uchun o'quvchiga 1 yilga yaqin muddat kerak bo'ladi. Ya'ni 1 yil davomida u o'z ustida ishlab, shu kursga boradimi, onlayn kurslardan foydalanadimi, kimnidir ustoz tutib o'rganishni boshlaydimi? Farqi yo'q. Har kuni intizom bilan o'rganadigan bo'lsa, 1 yil davomida 1 yildan keyin u birinchi bosqichdagi mutaxassis bo'lishni boshlaydi, ya'ni junior va o'rtacha daromadi $400 yaqin. Lekin mana shu holatda bunga ta'sir qiluvchi omillar ko'p, xuddi tibbiyot kabi. Dasturlashdi ham, umuman IT da ham juda ko'p sohalari bor. Qaysinisini o'rganishga, qaysinisidir o'rganishga sizga 1 yildan 3 yilgacha vaqt ketsa, boshqasini o'rgangani 3 yildan 5 yilgacha ketishi mumkin. Masalan, veb dasturlashda olamiz. Buni o'rta me'yorida middle deymiz. Buni o'rta me'yorida dasturchi bo'lish uchun 1 yildan 3 yilgacha muddat ketadi. Bu albatta sizi har kuni intizom bilan qancha vaqt ajratayotganingizga va oldingizdagi muhitingizga bog'liq. Deylik, product managerlik, aynan o'sha arxitekturalar bilan ishlash, umuman biznes jarayonlarini tizimlashtirish bu kabi mutaxassis bo'lish uchun sizga 3 yildan 5 yilgacha muddat ketadi. Bu shu o'rta darajasida. Endi ko'p holatlarda noto'g'ri tushunchalar bor, aynan yoshlarda, endi o'rganganlarda bu nima? Kursga boradi. 8 oy, 10 oy kursdan chiqadida o'ylaydiki, men kursni bitirishimga telefon qilishadi, 8 million, 10 million so'm oylik taklif qilishadi deydi. Yo, bu narsa bo'lmagan narsa. Kursni bitirishingiz bilan hech kim sizga ishga taklif qilmaydi. Qilishi ham mumkin, stajga faqat, ya'ni o'rganuvchi sifatida qaysidir korxonaga ishga kirasiz. Va siz yana yil, ya'ni birinchi 1 yil degan bo'lsa, yana yilga yaqin ozroq daromad qilib ishlab yurasiz. Bu orada siz faqat tajriba orttirasiz, o'rganasiz. Va undan keyin siz xohlagan shu kutgan $500 bo'ladimi, $700 bo'ladimi, $1000 bo'ladimi, oyliklarga asta-asta chiqishni boshlaysiz. Shu sababli birinchi qilinadigan narsa bu kutilmagan to'g'rilab olish kerak. Hech kim sizni ish beraman deb kutib turgani yo'q. Agarki siz ularga o'z taklif qilmasangiz. Ya'ni kompaniyaga borasiz, siz o'zingiz qilayotgan kichik-kichik loyihalaringizni ko'rsatasiz va ularga o'zingiz taklif qilasiz. Men sizlar bilan rivojlanmoqchiman, o'smoqchiman. Kelinglar jamoalaringizga olinglar. Men ham hissa qo'shay va yakunda agar to'g'ri keladigan bo'lsam, qiymat beradigan bo'lsam, oylik berasizlar degan bir yondashuvda agar boshlanadigan bo'lsa, mana shunda haqiqiy dasturchi bo'lish mumkin. Albatta bo'ladi. Umuman hamma sohada pul uchun ishlash kerak. Sodda qilib aytadigan bo'lsa, nimaga? Agar sizga kimdir qaysidir korxona, tashkilot yoki shaxs qilgan ishingiz uchun pul berayotgan bo'lsa, demak siz unga nimadir bera olyapsiz, qiymat yarata olyapsiz. Va pul olishga haqlisiz, katta pul olishga haqlisiz. O'sha noto'g'ri tushunchalardan yana biri shu asli. Ya'ni faqat pul uchun ishlasa bo'ladimi? IT orqali katta pul topsa bo'ladimi? Albatta, katta pul topsa bo'ladi, juda katta pul ham topsa bo'ladi va pul topish uchun ishlash bu normal. Endi sizning shaxsiy maqsadlaringiz, hayotiy rejalaringiz bu siz pul topganingizdan keyin qila oladigan narsalar. Atrofda kuzataman, hali birorta sohani mutaxassisi bo'lmagan, ishlayotgan joyiga yetarlicha qiymat bermayotgan ukalarimiz, do'stlarimiz ijtimoiy loyihalarga qiziqib, o'zlarini o'sha kelajakdagi oliy maqsadlarga xizmat qilish uchun loyihalar boshlab qo'yishadi. Vaholanki, uni bajarishga na imkoniyatlari bor moliyaviy, na bilimlari yetarli. Shu sababli loyiha nima bo'ladi? Bir necha oy davomida o'sha qizigan paytda, ruhlangan paytda, motivatsiyalangan holatda boshlanadi, ko'p o'tmasdan to'xtaydi. Bu narsa bir necha marotalab takrorlanadi va u bir o'tib ketishga sabab bo'ladi. Shuning uchun avvalo pul uchun ishlang, zo'r pul toping
Keyin o'z maqsadlaringizga, o'z xohlagan yo'nalishlarga uni sarflang. Odamlar sizga pul beryaptimi? Demak, siz nimadir qila olyapsiz. Nimadir qila olyapsizmi? Endi o'sha jamiyatga yordam berishingiz mumkin. O'zini qutqarmagan jamiyatni qutqara olmaydi. Talabalik davrimizda birinchi startapimizni qilganmiz. Bu 2018-yilga to'g'ri keladi. Bir do'stim bilan kontraktga yig'ilgan pullarimizni to'plab, xususiy o'quv markazi ochganmiz. IT-ga doir. Ko'p o'tmasdan 5 oy ichida bu muvaffaqiyatsizlikka uchragan. Undan keyin qilgan ishlarimiz bu Tinglab degan proyekt bo'lgan. Hozir kunda bu App Store'da yoki o'sha Play Market'da bor, kirib ko'rishlaringiz mumkin. Bu Amazon kompaniyasini Audible degan dasturini o'zbek tilidagisi. Bu qanday dastur? Butun audio kitoblar, audio eshittirishlar hamda maqolalarning birlashgan joyi. Shu loyihani biz 2019-yilda bir komanda tuzib, birgalikda bir yil davomida qilganmiz va qaysi tur darajaga chiqqanda to'xtatib, fokus etmay qolgan bu proyektni sotganmiz. Boshqa bir komanda bugungi kunda davom ettirib, buni rivojlantiryapti. Undan so'ng yana bir nechta bizneslarda ishtirok etdik. Masalan, Tenix degan Tenix nomli o'zim biznesni avtomatlashtirish startupini ochganman. Bu Google Sheets degan bir dastur bor, shu orqali birinchi qilgan ishlarimni eslayman qarindoshlarimizga. Oddiy do'koni bor bo'ladimi, ishlab chiqarishi bor bo'ladimi, borib bepulga qilib berardim. Iltimos qilardim. Iltimos, menga biznes prosesingizni aytsangiz, qanday bo'ladi, qanday ishlaydi, hisob-kitobingizni qanday yuritasiz, mijozlar bilan qanday ishlaysiz, ta'minotchilar bilan qanday muloqot qilasiz. Hammasini o'rganib, ular uchun bepulga dasturlar qilishni boshlaganman. Bu dasturlar soni 5 ga yaqin. Ya'ni bepulga qilganlarim bu o'rtoqlarim, qarindosh-urug'larim. Undan so'ng o'zimga ishonch ortishni boshlagan, ya'ni qila olar ekanman degan va buni sotishni boshlaganman. Ya'ni har birta loyihani boshda $200 keyinchalik $300 bora-bora $1000 aynan shu biznesni avtomatlashtirish, kichik biznesni avtomatlashtirishga doir dasturchalar qilib bozorda sotishni boshlaganman. Bu loyihani ham keyinchalik to'xtatganmiz. Va yana bir ustozimiz Elbek Bahrov degan odam bilan Art Joker degan kichik biznes va o'rta biznes uchun veb-saytlar tayyorlash biznesini ochganmiz. Bu narsada biz o'zimiz 10dan ortiq, 10ga yaqin desak bo'lar ekan, 10ga yaqin veb-saytlar tayyorlaganmiz. U loyiha ham 1 yilga yaqin yurgan va keyin to'xtatganmiz. Oxirgi yillarda biz do'stimiz farg'onalik bir do'stim bilan Farg'ona shahrida o'quv markaz ochganmiz. Aynan IT-ga doir. Bugungi kunda u yerda 200dan ortiq odam doimiy o'qiydi va Marg'ilon shahrida yana bir o'quv markaz ochganmiz. U ham xuddi aynan IT-ga doir. Ko'p bo'lmadi, unga 3-4 oy bo'ldi. Bu ham u yerda 100ga yaqin o'quvchi o'qishni boshlayapti. Qolaversa, Farg'ona shahrida yaqinda ochdik bu narsani. Grafik dizayn, umuman dizaynga ixtisoslashgan o'quv markaz ochdik. Bu yerda ham umumiy sig'imi 300ga yaqin bolalar o'qishi mumkin. Ya'ni qilgan ishlarimizdan misol qilib buni aytishim mumkin. O'sha birinchi biznesni qilgan paytimizda ko'p pul yo'qotganmiz. Talaba uchun $5000-$6000 bu katta pul bo'lgan, shu ikkita do'stimiz bilan bo'lgan bo'lsa. Va bu narsa yaqin-yaqingacha ta'sir qilgan. Ya'ni biznesda xato qilish yaxshi, xatodan xulosa qilish juda ham yaxshi, lekin birinchi qilayotgan biznesingiz sizni qattiq yiqitadigan bo'lsa bu yomon. Shu sababli birinchi biznes qilayotganda sekinroq yiqitadigan biznes qilish kerak. Ya'ni muvaffaqiyatli bo'lishi osonroq, aniqroq bo'lgan loyihalarga pul tikish kerak, vaqt ajratish kerak. Endi o'sha biznesda bizga o'rgatgan narsalari. Deylik, o'sha paytda 4 yil avval men o'quv markaz yuritganman, boshqarib ko'rganman. O'xshamagan, lekin o'sha paytda olingan, o'rganilgan bilimlar bugungi kunga kelib men o'zimga qarashdik 4ga yaqin o'quv markazni boshqara olishimga va juda katta shu Merit kompaniyasini boshqaruvda ishlashimga va bu yerda katta qiymat berishimga sabab bo'ldi. Ya'ni birinchi qilingan ishlar, avvaldagi tarixdagi xatolar kelajakda bugungi kunga kelib katta qiymat berishga hissa qo'shdi. Demoqchi bo'lganim shuki, xato qilishdan qo'rqmaslik kerak. Agar bilimingiz bormi, imkoniyatingiz bormi, yoshmisiz, yelkangizda oilaga mas'uliyatingiz yo'qmi, ya'ni uylangan bo'lib yoki oilangizga har kuni pul olib kirishingiz kerak bo'lgan narsa degan yo'q bo'ladigan bo'lsa, qo'rqmasdan kichik-kichik bizneslarga, turli xil startaplarga urinib ko'rish kerak. Chunki haqiqiy bilim bu ehtiyoj bo'lganda, majbur bo'lganda olinadi. Faqatgina kitobdan, kursdan o'rganish bu yetarli emas. Qachonki siz majbur bo'lasiz,
marketingni o'rganasiz. Qachonki majbur bo'lasiz, ITni o'rganasiz. Majbur bo'lasiz, odamlar bilan munosabat qurishni o'rganasiz. Majbur bo'lmaysiz, ko'r-ko'rona yuzak o'rganishga o'rganib qoladi odam. Shu sababli men ko'proq tavsiya qilardim, istalgan sohani, ayniqsa ITni o'rganish uchun siz amaliyot qilishingiz kerak. Amaliyot deganimda IT o'rganmoqchimisiz? Shunga doir biznes boshlashga harakat qiling. Shunga doir shu sohani biladigan insonlar bilan do'stlashishga harakat qiling. Mana shu sizga bilim, tajriba va kelajakda pul olib keladi. Deyarli ko'p sohalarda, barcha sohalarga kerak skillardan, ya'ni ko'nikmalardan biri intizom bu sohani o'rganishda ham eng muhim narsa. ITni o'rganish oson emas. Albatta mehnat talab qiladi. Ko'p vaqt ajratish kerak. Qiyinchiliklarga sabr qilish kerak. Buning uchun shaxsdan talab qilinadigan narsa intizom. Har kuni ertalab turib, o'sha kompyuteringiz bo'ladigan bo'lsa, uni ochib, kod yozish kerak bo'ladigan bo'lsa, 2 soat uni kod yozishingiz kerak. Undagi xatolar bo'ladigan bo'lsa, ularni qidirishingiz kerak yoki boshqa istalgan IT sohani oling, hammasida sizga sabr kerak. Hatto video montajda o'rganyapsizmi? 6 soatlik video sizga olib berishadi, uni yarim soatlik chiroyli qilib montaj qilib chiqarishingiz kerak. Bunga ham sizga sabr va intizom kerak. Demak, birinchi aytadigan narsam intizom. Ikkinchisi bu munosabat. Ya'ni odamlar bilan muloqot qila olish san'ati. Siz ming zo'r mutaxassis bo'lmang. Kasbingizni zo'r bilmang. Agar odamlar bilan ishlay olmasangiz, siz hech kim kerak emassiz. Bitta shunga misol qilib keltiraman. Bizda bir loyihamizda dasturchi bo'lardi. Katta daromad qilardi, o'sha paytda 1000 dollarga yaqin oila olardi. Munosabat qilmaganligi uchun, yaxshi aloqa o'rnatmaganligi uchun bilan xayrlashganmiz. Bo'lmasam juda yaxshi mutaxassis. Bugungi kunda komandamizga ko'p kadrlarni olinmasligini ham sababi shu. Ya'ni IT komandamizda zo'r kadrlar o'zini taklif qiladigan holatlar bor, lekin biz olmaymiz. Sababi ularda munosabat, odamlar bilan aloqa, rishtalarni bog'lash juda sayoz. Shuning uchun men tavsiya qilardim. Hard skill'dan tashqari, ya'ni qattiq ko'nikma deydi yoki kasbiy ko'nikma deymiz. Kasbiy ko'nikmadan tashqari insoniy ko'nikmalar, ayniqsa shu insonlar bilan muloqot qilish san'ati, ularni tinglay olish, tanqidlarni ko'tara olish, eshita olish kabi ko'nikmalarni o'zlashtirish eng muhim hisoblanadi. Buni ikkinchisi desak bo'lsa kerak. Uchinchisiga bu qiziquvchanlik. IT bu yangilik. Mavjud bo'lmagan produktlar yoki mahsulotlarni bozorga taklif qilish bu. Ya'ni avvallari IT bo'lmagan. Bu kirib kelgan. Ya'ni avvallari IT bo'lmagan deganda men bu bugungi kundagi mana ijtimoiy tarmoq biroq xayoliga kelmagan Facebookda qilishdi yoki YouTubeda qilishdi biroq xayoliga kelmagan. U qiziquvchanlikdan kelib chiqqan. Buni qilib ko'rish, uni qilib ko'rish, bu bilan shug'ullanib ko'rish yoki noodatiy fikrlarni eshitish bu hammasi qiziquvchanlik. Demak, IT sohasini o'rganayotgan har bir shaxs borki, u dasturchimi, dizaynermi, product managermi, project managermi, farqi yo'q, u qiziquvchan bo'lish kerak. Qiziquvchanlik bu tabiatga nisbatan, biznesga nisbatan, odamlarga nisbatan, odamlarni xarid qilish, odamlarni o'zini tutish, odamlar bilan muloqot qilish, bu barcha bosqichlarda qiziquvchan bo'lish kerak. Ya'ni odamlarni tushunish kerak. Ular qanday xarid qiladi, nimani hisobiga sotib oladi, uni o'rganish kerak. Bizneslar qanday ishlaydi, jarayonlar qanday tuziladi, tizimlar nimalar asosida quriladi, buni hammasini qiziqish orqali o'rganish kerak. Ko'r-ko'rona yuzaki o'rganish bu sayozlikni keltiradi. Sayoz bilim bilan mustahkam, barcha uchun to'g'ri keladigan, aynan o'sha target deymiz, targetingiz uchun to'g'ri keladigan zo'r maqsad. Eng yoqadigani bu qilgan narsalaringiz odamlarni hayotini osonlashtirishi. Kuzatasiz, dastur tayyorlashingizdan oldin, biznesni avtomatlashtirish yoki tizimlashtirishingizdan oldin odamlar qiynalayotgan, korxona boshqaruvida qiyinchiliklarga uchrayotgan bo'ladi. Endi siz bu narsalarni qanchadir muddat davomida o'rganib, to'g'rilab, amaliyotga tatbiq qilganingizdan keyin juda ko'pchilikda ish yengillaydi, hayot osonlashadi. Dastlab bu narsani qilinayotganda aytishadi hazillashib, siz bizni hayotimizni qiyinlashtiruvchi shaxssiz deyishadi, lekin yakuniga borganda bu narsa aksi bo'lib chiqadi, ya'ni odamlarni ishi IT orqali yengillaydi va men o'zim kasbimdan odamlarni ishini yengillashtirish, qulaylashtirish va minimallashtirish orqali rohatlanaman.